Assalomu alaykum Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilari. Jamoalarimiz Superliganing yangi mavsumiga tayyormi? Ushbu savol bilan bu safar Surxon jamoasiga yuzlandik. Termizliklar ayni damda Qibrayda yangi mavsumga tayyorgarlikni davom ettirmoqda. Yaqin daqiqalar davomida sizni mashg'ulotdan qiziqarli lavhalar va albatta intervyular kutib turibdi. Mavsumga tayyorgarlik haqida, xorij yig'ini haqida birinchi. Mavsumi oldingi Turkiyadagi yig'inni ham jamoamiz o'tkazdi. Yig'in juda ham foydali bo'ldi jamoa uchun. Juda yaxshi sharoitlarda bo'ldi. Yaxshi mehmonxona, hamma sharoitlar, maydonlar jamoamiz uchun tashkil qilindi ushbu yig'inda. Va bundan tashqari aytgan bo'lardim, bir-ikkita o'zgarish jamoamizda ham bo'ldi. Yangi futbolchilar keldi va hammamiz yaxshi quvonch muhitda mashg'ulotlarda qatnashib va xudo xolasa yangi mavsumda yaxshi natijalarni qayd etamiz. O'tgan mavsum to'pralik uchun kurash olib bordi. Bu yilgi maqsadlari qanday? Nechta gol urishni maqsad qilyapti? To'pralik poygasi haqida gapirsak, o'tgan mavsumda juda ham yaxshi to'pralik poygasi bo'ldi, ayniqsa Dragan Cheran bilan. Dragan Cheranni men juda ham yaxshi inson va futbolchi deb ta'riflayman. U bilan uzaro o'yinlarda Surxon Paxtakor uzaro o'yinlarda o'ynagandik.
va hattoki u ham menga aytgandi, sen yaxshi o'yinchisan, Silvanos Nemelning o'yini yo'qdi, Silvanos tan oladi, Dragan Cher yaxshi o'yinchi deb. Bu mavsum haqida gapirsak, ush bu mavsumda men juda qattiq ishlayman, hozir ham qattiq ishlashni boshladim va meni maqsadim o'tgan yildan nisbatan ko'proq gol urish. Takliflar borishiga qaramasdan Surxon bilan shartnomasini uzaytirdi va Surxonda qoldi. Nima uchun aynan Surxonni tanladi? Boshqa jamoalar taklifini hattoki ko'rib ham chiqmadi. Masumga agentimga juda ham ko'p takliflar bo'ldi, qo'ng'iroqlar bo'ldi. Lekin Surxonda qolishim asosiy sababim shundan iboratki, Surxonda hamma menga ishonyaptilar. Ya'ni muxlislar, xodimlar, hattoki Surxon prezidenti ham hammalar menga e'tibor bermoqdilar. Uzr. Va Surxon jamoamiz xuddi katta oiladek. Xuddi katta oila o'yladik va kelasi mavsumda biz yaxshi natijaga erishish uchun harakat qilamiz. Agar kelajakda O'zbekiston milliy terma jamoasidan taklif bo'lsa o'ynaydimi? Bu juda ajoyib va bu hayot hech kim bilmaydi kelajakda nima bo'lishini. Hala darajada bo'layman. Chunki bir oy o'sha bilasiz Turkiyada maydonlari ham o'sha gasins sharoitlari futbolchilar uchun juda qulay sharoit bo'ladi. O'shaning uchun zo'r bo'ldi deb o'ylayman. Shu rukovodstvomizga rahmat aytib qolardim butun jamoa nomidan. 1,5 yilcha futbol o'ynamadingiz jarohatdan keyin. Jarohatdan qaytsa hozir oyog'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Hozir o'sha necha oy bo'ldi? 3 oy, 3,5 oy trofka qo'yib, mashg'ulot boshlaganimga. Yaxshi, o'zim anaqa endi borgan bilasiz. Unaqa ko'p anaqa 2 yildan oshib bo'ldi. 21 yil iyul oyida jarohat oldim. Boshdasgina qiyin bo'ldi, lekin har kuni o'zimni yaxshi yana formamga qaytib kelaman. Dastlabki turda sobiq jamoangizga qarshi o'ynaysizlar, Paxtakorga qarshi. Bu o'yin haqida va umuman olganda shu qura haqida. Qura haqida nimadir deyish. Bargam hamma bilan hamma o'ynaydi. Boshda o'ynaysizmi, oxirida o'ynaysizmi? Bilmayman. Farqi yo'q bizaga. Kim tushsa Paxtakor tushadimi, Navbahor tushadimi, yo qanaqadir. Hozir kimdirda ajratib o'tmoqchi emasman. Tushgani bilan bizda endi ko'ramiz. Bolalar hamma yosh. Bir ikkita tajribali futbolchilar bor. O'sha biz maqsadimiz bizani tajribali futbolchilar mana shu yoshlarga qanaqadir o'zimizni qanaqadir anaqa nima bo'lsa o'pitni ularga передавать qilish. Adashmasam siz jamoa sardori sifatida harakat qilyapsiz o'rtoqlik o'yinlarida? Yo'q. Bunaqa emas. Jamoa sardori Artyom Patapov vardar. Bu haqda endi o'shani zamin Artyom chiqib ketgandan keyin endi men maydonda yoshi eng katta bo'lganim uchun menga taq qo'yishdi. Xo'p, tajribali futbolchi sifatida hozir Surxon Babir birinchi mavsumda yarmini yana Toshkentda o'tkazadi va keyinchalik Termizga qaytadi. Muxlislar ancha kutyapti.
Şu bize yam maçı hazır işte haber çıktı işte halı tayyor mesela. Şimdi biz uçan futbolçular oza muhlisle uçuyor maydan geçiyordu. Biz yam çünkü kordum otkali yam anı kubbaliçili kanadır kamanda anı anı bollar gibi kanadır namadır uçan şu. Biz yam futbolçlu bu hazır anı muhlisle gibi anı kumakçıydım. Biz yam judo hoklavamız, roka ustumuz yam judo hoklavatı leken korosma hemen arası bunaka yengilmez. Bari yam uşa ulu hazır kuvatken arası. Ulu bir iki yıldan ki biz ülke etmezli uçurmaz. Ulu şu ne period kılış vardı diye. Uzağını oylayıp hemen arsalarını zor kumakçı diye. Uşa anca az yine biz yam sabır kılamız. Muhlislerimizden sabır kılıp biz anı indi. Bani bilama kıyın yol, mantar kıyın kılıp biz anı kuvat patlaşı sorap kalardım. O'tgan mavsum Surxon yorqin o'yinlari bilan muxlislarni mehrini qozongandi. Bu yil jamoaning asosiy maqsadi qanday? Nechinchi o'rin? Maqsad aytaman-ku, bizda hali rukovodstvo kelib bizga aniq maqsad qo'ygani yo'q. Endi mana sezondan oldin gaplashib olamiz. Lekin o'zi komandada o'ynaganda, mana trenerimiz ham nima desa, har o'yin kak oxirgi o'yinda finalga tushamiz-da. Faqat endi g'alabada futbol o'ynaganingizdan keyin g'alabaga o'ynash kerak-da. Endi keyin o'sha rukovodstvo kelib majlis bo'lgandan keyin bizga aniq maqsad qo'yadi. Tayyorgarlik yaxshi o'tyapti. Turkiyada o'quv yig'i mashg'ulotlarini olib bordik. Hozircha oxirgi bosqichdamiz. Shu 2 haftagacha qoldi chempionat bosqichiga. Doris tayyor bo'lamiz. O'tgan mavsum shu orada bir Shotlandiyaga borib keldingiz, klubda ko'rikda bo'ldingiz. Keyinchalik bu haqida intervyu beraman deganingiz qochib yuribsiz. Nima bo'ldi o'zi? Endi u bilmadim, men tarafdan emas, ular tarafdanmi, nimadir. Dokument taraflama sal muammo bo'ldi va viza bo'yicha. Menimcha shu oxirgi chetib qoldi shu bosqichda. Keyin siz bilan bog'lanishmadi. Yo'q. Olimpik jamoasidan ketganingizdan keyin O'zbekiston U23 terma jamoasiga chaqirilmayapsiz. Bu yil Osiyo chempionati bor. Chaqiruv kutyapsizmi? Murabbiy qarori, xudo xolasa. Nima bo'lsa ham terma jamoa Olimpiyaga chiqsa bo'ldi. O'ynayman. Ha, bu yilgi Superligadan qanday natijalar kutyapsiz? Qaysi jamoalar chempionlik uchun kurashadi? Endi bu yil menimcha hamma jamoa kuchaydi. Sal endi bilmadim, yana shu Navbahor, Nasaf, endi Paxtakor har doim edi. Nefçe, endi biz ham yuqori o'yinlar uchun kurashamiz albatta. Strey, da, strey, panagan получать не будет. 1-2. Пробуй. Хорошо. Начинай, добро. Strey, добро, право-лево. Yaxshi, хорошо. Ула, подскажи. Быстрее, Даврон, долго это, Даврон. Даврон, начинай. Раз, два, Сильва. И решай, Сильва. Ой, здорово. Хорошо, Сильва. Хорошо. Аккуратнее. Ноги аккуратно. Хорошо. Ойна.
Добивай! Осторожно! Все, башин кота, башин кота! Bizga intervyularni tashkil qilishda yaqindan yordam bergan Surxon jamoasi matbuot kotibi Yevdokim Raimov. Hozir Yevdokim akaga savollarimizni beramiz. Yevdokim aka, mavsumga tayyorgarlik qanday kechyapti? Avvalambor assalomu alaykum. Mavsumga tayyorgarlik haqida gapirsak, har doimgidek mavsumdan oldin yanvar oyida yig'inga borib keldik, ya'ni Turkiyaning Antalya shahrida. Ushbu yig'inda Sense Deluxe nomli mehmonxonada istiqomat qilgandik va deyarli bir oy ichida mashg'ulotlar olib bordik. Bundan tashqari qayd etish kerak, ushbu yig'inda bir qator nazorat uchrashuvlar qilindi va o'zi asli reja bo'yicha 6 ta uchrashuv bo'lish kerak edi, biroq bundan keyin yana bir ikkita raqiblar topildi va bulardan tashqari yana RPL jamoasi, Kirill Sovetov, boshqa jamoalar ham o'yinlar tashkil qilindi. Yig'in juda ham yaxshi ruhda o'tkazildi. Barcha yangi kelgan bolalar hammalar yaxshi harakat qildi va xudo xolasa ushbu yig'in bu yilgi mavsum uchun bizga katta yordam beradi. Jamoaga yangi futbolchilar ham kelib qo'shildi, mahalliy futbolchilar va legioner futbolchilar, shular haqida ham gapirib o'tsangiz. Ha, albatta, jamoamizga yangi futbolchilar ham kelib qo'shildi. Bitta legionerimiz yangi bor, bu rossiyalik futbolchi Dmitriy Pletnyov, yarim himoyaning ham qanotda ham markazda o'ynaydi. Rossiyaning Zenit jamoasining tarbiyalanuvchi hisoblanadi. Bundan tashqari Olimpiya terma jamoasining hujumchisi Ulug'bek Hoshimov ham keldi bizga. Yana bir qator o'yinchilar keldi bizga va shuni qayd etish kerak, o'tgan yil agar bilsangiz Surxon jamoasi o'rta yoshi bo'yicha Superligada 2-chi o'rinda bo'lgandi. Hozir ham xuddi shu vaziyat ham takrorlandi. Hozir agar e'tibor bersangiz transfer market saytida o'sha maxsus tablitsa bor va o'sha tablitsada ham hattoki hozirgi barcha klublarniki o'sha transferlardan biri agar kuzatsangiz, hali ham jamoamiz yosh hisoblanadi. Jamoamiz chaqqon, yosh va ishonchim komilki ushbu yosh jamoamiz bu mavsumda yaxshi natijalarga erisha oladi. Bunga harakatimiz juda ham yaxshi bo'ldi. Tarkibda yo'qotishlar bormi, ya'ni jarohat olgan futbolchilar? Mavsumga hali tayyor emas. Jarohatlangan haqida agar gapirsak, 2 nafar futbolchimiz jarohatdan keyin ushbu mavsumga kirganlar, ya'ni ular Behzod Shamsiyev, agar bilsangiz 2-chi davraning Metallurgga qarshi o'yinda jiddiy jarohat olgandi va hozir individual tarzda mashg'ulotlarni olib boryapti va katta ehtimoli menimcha 80% u mavsumga tayyor bo'ladi. Bundan tashqari Dilshod Jo'rayev ham bor, yosh himoyachimiz, u ham individual tarzda mashg'ulotlarni olib boryapti va umid qilamiz har ikkala futbolchi mavsumga 100% deb tayyor bo'ladi. Андрей,
Hozircha Surxonda shunaqa yangiliklar nima deb o'ylaysiz? Termizliklar bu mavsum nechanchi o'rinni qo'lga kiritadi? Keyingi jamoa qaysi bo'lishini kommentda yozib qoldiring.